Assalomu alaykum aziz obunachilar. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana bugun nima deydi bu ishimizning jarayonini ko'rsatib boramiz. Hop. Mana shu Qabla TVga obuna bo'lib kirib, like, подписка, поделиться qilib qo'yingizlar. Qo'llab-quvvatlab. Kuchaysak ham o'zimizniki kuchaysin dedik-ku, like bilan. Hech qanday bir anavi ketmaydi. Nima deydi bir. Hamma like so'raydi. Nima, может, подвин qilardir. Просмотр ko'payardir. Men ham uncha tushunmayman. Shuni qo'ldan kelgancha bir поддержка da bo'lib turingizlar. Jigarlar. Mana ish jarayonimiz. Короче, ishni boshlagandik. Buni qo'ydi, endi suv torttiryapti. Yerdan shu suv toshib chiqib yotdi, endi shuni torttirib, no endi bir kun tortaman, ikki kun tortaman, tortadi. Suvni yerdan torttiryapti-da, короче. Shunga mana manzara просто yorib yuboradigan manzarada. Taraflar ham bir kishiniki mana shu. 4 gektarmi, 5 gektarmi joyga joylashgan xazayinimiz. Mana shu yerda hammasi bir odamlik. Juda katta kottej tushyapti. Двухэтажный kottej. Xudo xolasa shuni tortsa, bir kun tortaman, ikki kun tortaman. Eyla suvlar ko'llab qolgan. Sushilka deymi, nima deydi? Shundayki bo'lyapti-da. Qurt deyapti yerning ostida suvni. Inshaalloh tortib bo'lsa, mana shu ishimizni boshlaymiz, Xudo xolasa. Manaki, mana daraxt chiroyliligini. Просто красота. Kallangiz yuzga damaladida bunday природа. Природа da. Природа deb yotibmiz. Природа da kallangiz 100% ga damaladi. Okay. Xo'sh. Bu baniyasi bu xazayinning. Uydan 10 barobar ziyod qilib qo'yibdi bir. Muncha uydan. Ey, no uyi. No, bu rabochilarning maoshini. Burada bir rabochilar. Bizlar sap bir Geländewagen, Mercedes Jeals'larda keladi. 450 shunday bitib ketgan joy, короче. Mana shunaqa gap deymiz-da, nima ham deymiz. Mana shu Qabla TVga kirib, obuna bo'lib, like, подписаться qilib turingizlar. Qo'ldan kelgancha. Поддержка. Bo'lsa ham nima deydi, o'zimizniki bo'lsin deydi-ku. Men поддержка qilib tursalaringiz, inshaalloh kuzatishda davom etingizlar, qo'yib boraveramiz inshaalloh. Yana bitta obyektimiz bor. Repina parkda, xudo xolasa, uni ham yaqinda obzorini qo'yamiz, xudo xolasa. Bu endi bilmayman, bu qachon chiqadi? Bu yerda вообще set yo'q. Bir gram set yo'q. Qo'yaman degan bilan umuman set yo'q. Shunaqa gaplar. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Nima deymiz, shu like, podpiska bilan qo'llab-quvvatlab turingizlar. Hammalaringizni Allohning panohiga.